Assalomu alaykum. Kotlet va kiviskini o'rganganimdan beri shu reseptni etsam boshqacha bo'ladi. Bugun shu resept haqida gaplashamiz sizlar bilan. Bozorga borsam, do'mbok tovuqlar arzonlagan ekan. Bir dona tovuqni oldim va yedim. Yaxshilab yuvib tozaladim, galaksiyalarni olib tashladim. Shunga keyin somlarni ajratib oldim, bir soat buzxonaga qo'yib berdim. Tovuq dongniman deyincha qanotlari bilan oyoqlaridan chiqqan suyaklarni yaxshilab tozalab oldim. Kiviskini asosiy joyi ham shu suyakning o'zi. Go'sham donglarni go'shtdan mesorobkadan chiqarib oldimdan preparat, tuxumlarni va yaxshilab aralashtirdim. Ana endi keyingi masala kotlet bilan gaplashamiz. Kotletimizni videoda ko'rsatilgan shaklda ichidan serial solib, tumalakatib, tuxum shaklida o'rab olamiz. Qanot suyakidan bir dona suyakni dikfaramizdan yaxshilab unab, keyin tuxum bo'limimizdan oxirgi etapda sug'orikni olib yana bir shakl beramiz. Shu bilan chiroyli bo'lib chiqadi. Navbat kotletlarni qovurib olsa keldi. Qovurib olish uchun bizlarga yaqindan yordam beradigan yog' bu voq oyoqlari distillangan ham toza, ishonchli yog' kuydirilgan. Hammaga tavsiya etaman. Kotletlarimiz yaxshi pishishi uchun yarim soat 160 gradus duxovkada pishirib olamiz. Shu bilan KFC kotletlarimiz ham tayyor bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yoddan chiqarmanglar. Resepti opsiyada yozilgan bo'ladi. Sog' bo'linglar.